Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, qadrli abituriyentlar. Shu kunlarda oliy ta'lim oldida katta bir jarayon kechayapti. Bu ham bo'lsa qabul jarayonlari. Bolajon xalqimiz butun investitsiyasini, kelajagini farzandi ortida ko'radi. Jamoatchilik arboblari, ziyolilar, rektorlar murojaat bilan chiqmoqdalar, guvohi bo'layapsiz. Bugun oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri sifatida bugun siz azizlarga murojaat qilmoqchi edim. Shoshmasdan, bemalol. Bunda ham murojaatni ikki qismga bo'lsak, birinchisi qisqaroq oliy ta'limdagi oxirgi 4 yildagi islohotlarni, siz guvohi bo'lgan islohotlarni hammasini sanashga vaqt yetmas, lekin asosiylarini sanab o'tsak. Va ikkinchi qismda hurmatli ota-onalarimizga, abituriyentlarimizga, jamoatchilikka, ommaviy axborot vositalari vakillariga, bugun adolat mezonida muhim o'rni bo'lgan blogerlarimizga, qolaversa shu oliy ta'lim tizimida ishlaydigan hamkasblarimizga bo'lib-bo'lib men murojaat qilmoqchiman. Birinchisi, bu raqamlar ko'p aytilgan, lekin men aytishim kerak. O 80 yildadir, qarib 100 yildadir shakllangandir, qarib 1 asrda O'zbekistonda 77 ta oliy ta'lim muassasalarining faoliyati yo'lga qo'yilgan. Oxirgi 4 yilda bularning soni 141 taga yetdi. Ya'ni qarib 2 barobarga oliy ta'lim muassasalari soni ko'paydi. O'zingiz solishtiring. 2016 yilgacha o'sha sobiq ittifoq davri, undan keyingi 25 yillik mustaqillik davrini qo'shganda 77 ta bo'lsa, oxirgi 4 yilda yana shuncha, jami 141 ta bo'lyapti. Bu faqat son emas. Buning zamirida talabalar soni ham 3,5 barobarga ko'payapti. 2016 yilda 279 ming nafar talabalar tahsil olgan bo'lsalar 4 kursda. Bu yilgi qabul bilan 750 mingdan ortishi kutilmoqda. Va bu pirovard ko'rsatkichimiz bo'lgan oliy ta'limdagi 8%lik qamrov, ya'ni oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, maktabni 100 nafar bitiruvchisi bo'lsa, shuni 8 nafarigina oliy ta'lim dargohlarida o'qish imkoniyatiga ega bo'lardi. Shu 28 ga yetkazildi. Bugun maktabgacha ta'lim borasida raqamlar aytilyapti. Boshqa sohalardagi islohotlar aytilyapti, lekin 8%dan 28%ga yetkazildi. Buni hammasini zamirida O'zbekiston prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning barcha sohalar qatori ta'limga bo'lgan xos e'tiborlarining natijasi. Buni menimcha hech kim muhokama qilmasa kerak. Chunki o'zlari ta'lim sohasida bir muddat ishlaganlari va mamlakatning kelajagini ta'lim orqali ko'rishlari ta'limning barcha bo'g'inlaridagi islohotlarida namoyon bo'lmoqda. Eng muhimi, bir yillik qabul 58 ming atrofida bo'lgan bo'lsa, 181 mingga yetdi. Hali oshirilgan, tabaqalashtirilgan to'lov shartnoma asosida qabul qilinadigan talabalarsiz 181 ming. Mana farqlarni ko'ryapsiz. Eng muhimi, juda xalqimiz qiynalib kelgan, xohishi bo'lgan sirtqi ta'lim shakli tiklandi. Kechki ta'lim shakli joriy etildi. Mana bu o'quv yilidan boshlab topshiriq berildiki, masofaviy ta'lim ham O'zbekiston oliy ta'lim tizimida tatbiq etiladi. Albatta, kimlardir bu raqamlarni eshitib, bu raqam deyishi mumkin, lekin bu raqamning zamirida qancha mashaqqat, qancha xarajat, qancha yangiliklar turibdi. Endi yana bir muhim o'zgarishlarga to'xtalmoqchi edim. Bu ham bo'lsa oddiy tuyuladi ko'pchilikka. 5 ta ta'lim yo'nalishiga hujjat topshirish imkoniyatining berilgani. U ham onlayn hujjat topshirish. Hozir ota-onalar, abituriyentlar, o'zingiz kechani bir yodga olsangiz, o'zimiz ham haftalab issiq kunlarda hujjat topshira olmay ovora bo'lganmiz. Bugun garchand kech rivojlangan davlatlar bilan solishtirganingizda nimadir fikrga ham kelishingiz mumkin, lekin mana shu qisqa vaqtda
bir yarım milyonga yakın hujjatlar online topshiriladigan bo'ldi. Ya'ni uydan turib abituriyent yo'lga xarajat qilmasdan, vaqtini yo'qotmasdan, asablarini buzmasdan uydan turib 5 ta ta'lim yo'nalishini belgilash imkoniyati berildi. Bu nima degani edi? Men oddiy misol keltiraman. İki do'st biri Toshkentga kelib 193 ball olib o'qishdan yiqilib deymiz biz xalq tilida o'tolmay qaytib bir yili kuysa 93 ball olgan uning do'sti hududda bo'lsin boshqa oliy ta'lim muassasasining shu yo'nalishida 93 ball bilan byudjet kirardi. Bu adolatsizlik edi. Bunaqa adolatsizliklarni qancha-qanchasiga barham berildi. Va yana bir muhim jihat, test bir kunda bo'lardi. Bevosita davlatimiz rahbari topshiriqlari bilan buni mohiyatini anglab topshiriq berilarki 15 kun qilinsin, bemalol bo'lsin. Nazorat imkoniyati ko'paysin. 15 kunda testlar bo'ladigan bo'ldi. Umuman olganda bugun xohlaysizmi, yo'qmi? Men o'zim kuzatganim qo'shnimiz, qarindoshimizning o'qimishli farzandi. O'rtacha bilimi bor farzandi. Bemalol o'qishga kiryapti. Iqtidorli yoshlarimiz 5, 10, 15 undan ko'p oliy ta'lim muassasalariga birdaniga kirishyapti. Ya'ni bilimi bor, harakati borlar uchun 100% imkoniyat yaratildi. Test adolat mezoniga aylandi. Bu o'quv yilidan boshlab esa yana qator xalqimiz uchun imkoniyatlar yaratildi. Xorijiy davlatlardan o'qishini ko'chirib kelmoqchi bo'lganlar salmog'i juda ko'p. Ularni imtihon qilish Oliy ta'lim vazirligidan davlat test markaziga olib berildi. Bu ham korrupsiyani oldini olish, tanish bilishchilikni oldini olish. Lekin shu jarayondan qaysidir ma'noda nafsini qondirgan, shuni o'zining biznesiga, ishiga aylantirib olgan subyektlar deymizmi, shaxslar deymizmi, bugun yana shu xalqqa noto'g'ri ma'lumot berishyaptiki, bu noto'g'ri bo'ldi. Qanday noto'g'ri bo'ldi? Inson omili olinyapti, test markaziga berilyapti. Ballarni juda ham oshirishdan tizim manfaatdor emas, lekin bir qadar o'ylab ko'riladi. Chunki bir yilda 40-50 mingga talabalar soni ko'payib borayotgan bir sharoitda qaysi oliy ta'lim muassasasiga o'qishni, qaysi davlatga chiqishni ham xalqimiz o'ylab ko'rish kerak. Bugun bu raqamlarni aytishdan asosiy maqsad, keling pirovard maqsadga ko'chadigan bo'lsak, keyingi vaqtlar ommaviy axborot vositalarida oliy ta'limda bizning tizimda aldanish holatlari, firibgarlar qo'liga tushish holatlari, farzandining kelajagini, jamiyatning kelajagini mana shunaqa bir pora poydevori ustida qo'yish holatlari uchrab boshladi. Avvalgi yillar ham shu qabul asnosida bo'lardi bu narsa. Bugun vazir sifatida mana ko'zingizga tik boqib ayta olamizki, prezidentimiz qabul bilan bog'liq, jarayonni tashkil qilish bilan bog'liq barcha adolat mezonlarini o'rnatib berdilar. Aldanmang. Yaxshilab o'ylang, fikrlang. Qani qaysi bilimli qo'shningiz yo qarindoshingiz o'qishga kira olmayapti? Kim dod deyapti? Biroz harakati bor kirayapti. Siz o'zingizni aldayapsiz. Men murojaat qilmoqchiman oliy ta'lim sohasida ishlayotgan poraga moyil bor hamkasblarimizni men ustozam deya olmayman. O'zingizni yig'ishtiring, aldamang xalq. Ayniqsa bu magistraturaga taalluqli, ayniqsa bu ijodiy imtihonlarga taalluqli. Men ko'p bor aytganman, takror bo'lsa ham aytaman. Beruvdor qo'l bo'lmasa, oluvdor qo'l bo'lmaydi. Avvalo xalqimiz, sodda desam ham men to'g'ri so'z topmagan bo'laman. Sofdil xalqimiz, xalq farzandining kelajagini ko'rmoqchi ekan, bu yo'l bilan ko'rish kerak emas. Chunki imkoniyat yaratildi. Qator davlatlarga nisbatan bu islohotlarimiz juda revolyutsion kechdi va kechmoqda. Bugun faqat bizdan jamoatchilik bitta e'tiroz, haqli, o'rinli ta'lim sifati. Lekin kuni kecha shu kunlarda ishlab chiqilayotgan hujjatlar butun oliy ta'lim tizimini kredit modul tizimiga o'tkazish,
xalqaro ta'lim standartlarini joriy qilish, ularni yangilash jarayonlari yaqin kunlarda eshitasizlar. Katta o'zgarishlarga hozirlik ko'rilyapti. Eng muhimi, oliy ta'limda ziyolilarning obro'sini, nufuzini muhtaram prezidentimiz qaytarib berdilar. Majburiy mehnatdan ozodlik o'qituvchining obro'yi tiklandi va bu parallel kechdi ish haqlarining oshishi bilan. 3 barobardan ko'p ish haqlar oliy ta'lim tizimida oshirildi. Bugun rektorning oyligi, assistentning oyligi, fan doktori, professorning oyligi nafaqat yashashi, balki uy olishi, mashina olishi barcha xarajatlar uchun yetarli bo'lib turibdi. Yana oshirish choralari ko'rilyapti. Faqat bugun tizimni obro'yini hammamiz yelkama-yelka turib saqlashimiz kerak. Aldanmasi kerak. Ana keyingi huquq tartibot organlari tomonidan tezkor amaliyotlarni kuzatsak, asosan firibgarlar atrofda. Shu kunlarda hatto quloqimizga chalinyaptiki, o'qishini ko'chirmoqchi bo'lganlar o'zlaricha stavkalar belgilashgan, hal qilib beramiz. Yo'q. Shu hal qilib bo'lmasligi uchun o'qimishli bolalarga imkoniyat yaratish uchun, shaffoflik uchun, adolat uchun bu davlat test markaziga o'tkazildi. Men ota-onalardan, abituriyentlarni o'zlaridan oliy ta'limdagi islohotlarni o'zlari bir varoqlab o'rganib, shubhalardan yiroqlashishni, to'g'ri niyat bilan to'g'ri yo'lni tanlashni so'rayman. Hurmatli jamoatchilik a'zolari, blogerlar, ommaviy axborot vositalari vakillari, marhamat ijodiy imtihonlarda ishtirok eting. Murojaat qiling, komissiyalarga qo'shamiz. O'rganing, yordam bering. Oqibat emas, sabab bilan ishlaylik. Sababni oldini olaylik. Bir kishini, bir tizimni izza qilish osondir. Lekin uni oldini olish kerak. O'zbek millati haqida, O'zbekiston davlati haqida, keyingi yillardagi o'zgarish, islohotlar haqida gap bormoqda. Men yana murojaat qilmoqchiman, yana bir bor hurmatli hamkasblarimizga. Bo'ldi. Safingizda bitta yarimta shunday toifalar qolgan bo'lsa, murosasiz muhitni o'zingiz yarating. 30 mingdan ortiq magistrantlar bitirish arafasida. Har bir o'qituvchini orqasida yana bir hozir yangi kadrlar paydo bo'lyapti. Hatto magistraturani chet tilisini ham davlat test markaziga o'tkazdik. Imkoniyat. Keyingi 2022-2023 o'quv yilidan xalqaro va milliy sertifikatga ega bo'lmaganlar chet tilidan magistratura bosqichiga hujjat ham topshira olmaydilar. Bu ham bir qat'iy qadam hisoblanadi. Hozir aytganlarimizning hammasi jonajon vatanimizning ravnaqi, farzandlarimiz kelajagi, O'zbekistonning ilm fanining istiqboli uchun. Men o'ylayman, bir-birimizni to'g'ri tushunamiz. Albatta muhokamalar bo'lar so'zlarimiz. Men bundan cho'chimayman. Men sizga murojaat qilishdan charchamayman, chunki yuzimiz yorug'. Bundan buyog'i faqat yakdillik, to'g'ri yo'l. E'tiborlaringiz uchun rahmat.